assalomu alaykum qadrli muxlislar bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil iyun butun samarqand g'uvullamoqda rus arxeologlar amir temur go'rini ochishmoqchi va sarkarda kulini moskvaga o'rnatish uchun o'tkazishmoqchi moskvadan maxsus olimlar guruhini jo'natishdi va ular shu kunlari qazishmalarni boshlashmoqchi ruhoniylar va mahalliy aholi shokda odamning jasadini bezovta qilish mumkin emas ayniqsa amir temurday shunday ulug' va qadrli insonning lekin olimlar bunday narsalarga ishongani yo'q buning barchasi irim sirim deb ekspeditsiya rahbari kari niyazov qarshiliklarga javob bermoqda u va yozuvchi hamda tarixshunos sadriddin ayniy sharqshunoslar semyonov va garisimov kino operator malik qayumov bilan go'r emir maqbarasi yerto'lasiga tushdilar u yerda buyuk hukmdor o'zining bolalari va nevaralari qurshovida ko'milgan mana malik qayumov nimani eslaydi biz kirish joyida turgandik va endi kirmoqchi bo'lgan paytimizda men uchta cholni ko'rdim ular ro'parada skameykada o'tirishgan edilar ularning bittasi so'radi o'g'lim amir temurning go'rini ochmoqchimisizlar men javob berdim ha otaxon biz olimlarmiz amir temur jasadini o'rganmoqchimiz ikkinchisi aytdi bu fikringlardan qaytinglar amir temur tinchini buzish mumkin emas nimaga endi deb men hayron bo'ldim chunki uning tinchini buzishlaring bilan dahshatli urush boshlanadi deb javob berdi uchinchisi mana qara bizda kitob bor deb qadimgi qora foliantni ko'rsatdi unda shunday yozilganki temur qabrida urush ruhi saqlanmoqda uni qo'yib yuborish mumkin emas men kitobni ko'rishni boshladim va shu payt meni gerosimov chaqirdi va men ichkariga kirdim qizig'i shundaki biz u yerdan chiqqanimizda chollar yo'q edi ularni boshqa hech kim ko'rmadi men ham bu vaqt ekspeditsiya pastga tushib ishga kirishdi qayumov barchasini kinoplyonkaga hujjatlashtirdi mana temurning chevaralarining qabrini ochishdi mana temur o'g'illarini mana uning nevarasi ulug'bekning jasadi mana imperatorning o'zi temurning qabrini ochishlari bilan havo yog' atirgul ladan va hattoki kamfora hidi bilan to'ldi olimlar boshida qo'rqib ketishdi lekin bu balzamlash natijasi ekanligini tushunishdi hammaga ma'lumki temur xitoyga ketish yo'lida vafot etgan samarqandga esa uni balzamlangan holda olib kelishgan olimlar temur qabrini yigirmanchi iyun bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilda ochishgan ekspertiza shuni ko'rsatdiki sarkofaglarda haqiqatdan ham temur va uning ajdodlari bor edi temurning bosh suyagi asosida keyinroq gerasimov byust yasagan u yordamida buyuk sarkardaning ko'rinishini bilish mumkin edi hammasi reja bo'yicha ketayotgan edi qazishmalar iyulgacha cho'zilishi va'da qilingan edi lekin 22 iyun 1941 yil keldi temur qabrining ochilishidan ikki kun keyin fashist germaniya ssssrga hujum qildi samarqandda aholi o'rtasida vahima boshlandi hammaga temurning qabrida urush ruhi bo'lgani ma'lum edi endi arxeologlar uni qo'yib yuborishdi ekspeditsiyani tezda to'xtatishga qaror qilishdi va jasadni moskvaga olib chiqishdi so'ngra esa afsonaga ko'ra frontdagi holat borgan sari yomonlashgan edi qayumovning ma'lumotlariga ko'ra u frontda Zhukov bilan ko'rishgan va undan imperator jasadini qayta ko'mishga yordam berishini so'radi va bu 1943 yil fevralida shunday qilindi ham stalinning o'zi sarkardani musulmon an'analari va izzat ikrom bilan ko'mishga izn berdi boshqa rivoyat bo'yicha temurning jasadini samolyotga joylashtirishdi shundan so'ng front chizig'i ustidan bir necha bor uchib o'tishdi va faqat shundan keyin bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning shu fevralida ko'mishdi nima bo'lganda ham imperatorning jasadi yerga qaytganida stalingrad jangida o'zgarish bo'ldi go'r emir zalida temur va temuriylar sarkofaglari haqida shunday fikr borki ular bo'sh jasadlarning o'zi esa yerto'lada joylashgan va u yerga hech kimni qo'ymaydi mana shunday afsona bu yerda shunga e'tibor berish kerakki ikkinchi jahon urushi 1939 yilda boshlangan barbaros rejasi hali 1940 yilda ishlangan edi va albatta askarlarning qahramonligini unutish kerak emas stalingrad ostida ular o'z jonlarini berishgan ular yordamida urushda o'zgarish bo'lgan jasad va qayta ko'mishni deb emas lekin afsona aholi o'rtasida yashashda davom etmoqda va yangidan yangi tafsilotlar bilan to'lmoqda bundan ham ko'prog'i samarqandda osonlikcha yuqorida ko'rsatilgan faktlarni rad etishlari mumkin shunday dalillar bilanki ikkinchi jahon urushi aynan temur va temuriylarning maqbarasi ochilgandan so'ng boshlangan qanday dalillar ekanligini bilmoqchimisiz unda samarqandga marhamat va albatta bu urush haqiqatdan amir temurning qabrining ochilishiga bog'liqmi yoki yo'qmi o'z fikringizni yozib qoldiring qadrli muxlislar agar video sizga yoqqan bo'lsa kanal rivoji uchun like bosishni unutmang va albatta kanalga obuna bo'ling